Dunyoni jiddiy qabul qilib shart emas. Chunki baribir undan tirik chiqib ketolmaymiz. Yana onamni bir gaplari bor. Bolam, shuncha qildim tajang, taqdirimdan ortig'i bo'lmadi. Baxt o'zi nimadir men bilolmadim. Sevgi nima ekan tushunolmadim. Ammo armonlarning azoblarida qancha tirishsam ham chetda qolmadim. Bu dunyo sig'magan ikki ko'zimga to'lib qoldi ikki tomchi achchiq yosh. Peshona deganga yozilgan ekan, rohat emas faqat chidam va bardosh.